Salom do'stlar. Bugungi sonimizda puxta rejalashtirilmagan reklama qanday halokatga olib kelish haqida aytib o'tamiz. Agarda sizga qiziq bo'lsa, marhamat tomosha qiling. Bu voqea 1986-yilda AQShning Cleveland shahrida bo'lib o'tgan. Xayriya jamg'armasi 2 million sharlarni uchirishni rejalashtirgandi. Shu bilan birga ular jahon rekordini ham o'rnatishmoqchi edi. Shouni o'tkazish uchun shahardagi baland binolar qad ko'targan joyni tanlashadi. Biroq tashkilotchilar o'z fikrlarini oxirigacha rejalashtirmaganga o'xshaydi. Katta shouni o'tkazib yubormaslik maqsadida juda ko'p odamlar soat 14 da yig'ilishadi. Faqatgina sharlarni damlash uchun 2,5 ming ko'ngillilar yordam berishgan. Kun esa bulutli va yomg'irli edi. Shunga qaramay shou davom etardi. Yordamchilar maydondagi katta setka ichida pufaklarni puflashar va jamlashardi. Eslatib o'taman, jamg'arma pufaklar uchun 500 ming AQSh dollari sarflagan. Ob-havoning keskin aynishi bois taxminan 1,5 million dona sharlarni belgilangan vaqtdan oldin uchirishga qaror qilishadi. Boshlanishi yomon emas edi. Ertaklardagidek pufaklar osmonga qarab uchib ketishardi. Shahar osmoni bo'ylab pufaklar rang-barang bulutlarga o'xshab uchardi. Odamlar esa quvonishardi. Biroq ularning xursandchiligi uzoqqa bormadi. Bir zumdan so'ng kuchli yomg'ir boshlandi. Sharlarning ko'p qismi shaharga qaytib tushdi. Osmon esa ko'rinmas edi. Pufaklarning bir qismi mahalliy aeroportni bloklab qo'ydi. Yana bir qismi esa katta yo'l transport hodisalariga sabab bo'ldi. Yana bir qismi janub tomon uchadi va u yerdagi otlarni qo'rqitadi. Fermerlar esa otlardan yiqilib shikast topadi. Plyajlar esa sharlardan to'lib axlatxonaga aylanadi. Aynan o'sha paytda ko'lda yo'qolib qolgan ikki baliqchini qutqaruvchilar qutqarmoqchi bo'ladi. Biroq sharlar ko'l sathini axlat singari yopib yuboradi va yordamchilarga xalaqit beradi. Vertolyot va samolyotlar esa uchishni to'xtatadi. 2 haftadan so'ng baliqchilarning jasadini topishadi. Halok bo'lgan baliqchilar oilasi va fermerlar tashkilotchilarni sudga berib, 3,5 million dollar da'vo qilishadi. Yaxshi rejalashtirilmagan shou butun shaharni axlatxonaga aylantiradi, tabiatga zarar yetkazadi. Madaniy tadbirdan tushgan pullar xayriyani o'rniga jarimalar va advokatlarga ketadi. Tadbirdan so'ng bir necha hafta butun shaharni pufak axlatlaridan tozalashadi.